millionlar o'yini hisoblangan futbolga befarq bo'lmagan do'stlar. Futbol Time ko'rsatuvining navbatdagi soni yana xonadoningiz mehmoni. Toshkentga qilgan safarimiz chog'ida albatta Bunyodkor klubidan ko'proq materiallar tayyorlaganligimizdan boxabarsiz. Mana bugun klubni haqiqiy fanati, klubning haqiqiy fidoyisi deb ayta olishimiz sababi, chunki bir qancha bo'g'inlarda faoliyat yuritgan, bugungi kunda mana klubni muvaffaqiyatli boshqarib kelayotgan Ulug'bek Mirzayev bilan uchrashib turibmiz. Mana shu suhbat jarayonida bir qator o'zimizni va sizni qiziqtirayotgan savollarga javob olishga harakat qilamiz. Ulug'bek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bunyodkor futbol klubida Futbol Time ko'rsatuv ijodkorlarini ko'rib turganimizdan xursandmiz. O'ylaymizki, bu Futbol Time loyihasi o'zbek futboliga bir jiddiy qadam bilan kirib keldi va ijodiylarga omad tilagan holda bundan ham rivojlanishda, bundan ham oldinga yurishda, bundan ham ravnaq topishinglarni tilab qolamiz. Rahmat. Bir masala anchadan beri bizni o'ylantirardi, bir Bunyodkorni faoliyatiga ozgina rahna solgan ana Sergey Simonenko ishi. Aynan mana shu tufayli klubning faoliyat yuritishi ham ancha so'roq ostida qolgan edi. 2019-yilda biz 5 yil davom etgan Sergey Simonenko ishiga nihoyat nuqta qo'ydik. Ya'ni Bunyodkor futbol klubi 2014-yilda jamoada to'p surgan ukrainalik legionerga 400 milliondan ko'proq so'm miqdorda qarzdorlik mavjudligini FIFA talabiga ko'ra FIFA qaror chiqargan va Bunyodkor jamoasiga shu pulni futbolchiga to'lash talabini qo'ygan. Biroq bu narsa cho'zilib kelavergan. Lekin buni cho'zilishiga sabab ham Bunyodkor futbol klubi Simonenko 14-yilda klubda yarim yildan keyin tark etgandan so'ng ya'ni Bunyodkor aybdor deb topilgan, uni shartnomani bir tomonlama buzib ketishiga, ya'ni 2 oydan oshiq muddat davomida oylik to'lanmaganligi uchun FIFA qoidalariga ko'ra har bir futbolchi amaldagi shartnomasini buzib ketsa, u haq bo'ladi va shartnomaning yakuniy muddatigacha bo'lgan unga belgilangan oyliklarni shartnoma bo'yicha olib klub to'lab berish kerak bo'ladi FIFA bo'yicha. Shu xuddi shunday qaror chiqqan. Biroq bu narsaga odatda biz o'rganmaganmiz, alam qiladi, ya'ni ketib qolgan futbolchiga qanday pul to'lashimiz kerak, chunki o'zi qoidani buzib qo'ydik. Shuning uchun Bunyodkor jamoasi rahbarlari bu narsani cho'zib yurishgan. Lekin FIFAni jiddiy talablar, jiddiy jazolarga tortilishi mumkinligi bo'yicha bir necha bor murojaat qilingandan so'ng 2016-yilga kelib 403 million so'mdan oshiqroq summani uni Toshkentdagi, ya'ni unga Bunyodkor futbol klubining ishchi sifatida ochilgan plastik kartaga klub tushirgan. Biroq bu narsa FIFAni qoniqtirmagan, chunki O'zbekistonda futbolchi tark etib ketgan, bu plastik kartochka o'zi ishlamay qolgan, ya'ni muddati bor plastik kartochkalarda FIFA talabi yo'q, kechirib qo'yasan, futbolchi klubni tark etib bo'ldi. U O'zbekistondan tashqarida, shuning uchun yo dollarda, yo yevroda, valyutada, uni hatto shartnomasida so'mda yozilgan, lekin FIFA futbolchilarni himoya qiladi. Chunki misol uchun aytaylik, bir braziliyalik futbolchi O'zbekistonda o'ynasa-da, Braziliyasiga qaytib ketsa, biz unga so'mda to'la olmaymiz. So'm muomalada yo'q Braziliyada, shuning uchun shu narsani FIFA qattiq talab qilib turib oldi. Va 2019-yilga kelib, xohlaymizmi yo'qmi, istaymizmi yo'qmi, baribir klubni saqlab qolish uchun, ya'ni FIFAda so'nggi chorasi klubni pastki ligaga tushirib yubormasligi uchun biz to'lashga majbur bo'ldik. Biroq bizda siz aytgandek katta muammo tug'ildi. Sergey Simonenkoning hisobiga Toshkentdagi ipoteka bankda ochilgan shotdagi 403 million so'mni qanday Bunyodkorga qaytarish? Chunki bankka borsa, kechirasizlar, bu Sergey Simonenkoning shaxsiy hisob raqami, buni faqat Sergey Simonenkoga berishimiz mumkin. Siz Bunyodkorga bera olmaymiz buni, yoki Sergey Simonenkodan ishonchnoma olib kelinglar dedi. U ishonchnoma olib kelmadida, lekin biz bankda ogohlantirib qo'yuvdik. Bir kun emas, bir kun, balki bu qaysidir fuqaroga ishonchnoma berib shu pulni ham olib ketishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun biz ikki marta yutkizib qo'ymadik, ham FIFA orqali futbolchiga majburdan to'ladik, ham bankda pulini olib ketib qolmasin deb biz qat'iy iltimos qilib xat bilan chiqib, bundan xabardor bo'lgan shu hisob raqamida. Albatta, u bizga ishonchnoma so'raganimizda bermayman, men Toshkentda pulni ham olib ketaman, kerak bo'lsa meni pulim degan. Shuning uchun bu yerda ikkita xato bo'lgan, ya'ni o'sha vaqtida to'lanmaganligi uchun Bunyodkor o'ziga tegishli bo'lgan summani uni ixtiyoriga o'tkazib qo'ygan va ipsiz qo'limiz ham oyog'imiz ham baylanib qoldi. Shuning uchun biz bankni ogohlantirib qo'ydik va bir kun asli Ukrainada yashaydigan
tagi samarqandlik bo'lgan bir fuqaro pulni so'rab ishonchnoma taqdim qilib bankka kelibdi. Bankdagilar bizga qo'ng'iroq qilishdi, biz moliyaviy menejerimizdan yetib bordik. U odam bilan gaplashsak, kechirasizlar dedi, mana meni ishonchnomam bor dedi. Bankda yuristlar ko'rib chiqdi, ishonchnoma haqiqiy va u pulni talab qilyapti. Menga pulni yechib beringlar, men olib ketishim kerak, Simonikiga yetkazishim kerak deb. Shu yerda biz nima qilishimizni bilmay qoldik. Qonun ular tomonida, ishonchnoma bor. Qanday to'xtatsak bo'larkin deb turib, keyin men o'sha odamga nisbatan so'nggi chorani ishlatdim. Aytdim, do'stim, kechirasiz dedim. Bu pul dedim, sudga oshirilgan pul. Mana sudga oshirganligim haqida hozir bu pulni siz olsangiz, baribir O'zbekistonda tovar topgan ekansiz. O'zbekiston pasporti sizda, lekin muammoga duch kelasiz dedim. Chunki biz bu narsani bilib, Simonenko kelmayotganligi uchun sud orqali olmoqchi bo'ldik va uni sudga berdik, ya'ni pulimizni qaytarib bermayotganini. Shunda u odam biroz cho'chidida, u pullarni hatto bankka bo'ldi menga yo naqd pul qilib tayyorlab qo'yinglar yoki plastik kartochka ham ochilgan ekan odamga shu pulni, ya'ni ishlamayotgan plastik kartochka yo'q bo'lib ketdi, yangi plastik kartochka ochilgan ekan. Keyin bank xodimlariga tushuntirdik, u odam biroz sud qog'ozlarini ko'rsatdiki, cho'chidida, agarda botirroqlik qilib olib ketganda hech nima qila olmardik. Biz oxirgi savramiz, ya'ni sud qog'ozlarini ko'rsatdik, bu narsa jinoiy ishgacha olib borishi mumkinligini aytdik. U odam biroz chekindida, keyin u ochilgan plastik kartani bank xodimiga berib, ko'zim oldimda qaychida qiyib tashlagan. Men bunaqa ishlarga aralashmayman, menga Simonenko bunaqa demadi, meni pulim bor, borib olib kelasan dedi. Dedi, yo yaxshiki, u odam bosh tortdi, buni bu ishga aralashganda ma'lum paytda sudga borib, biz sudda bu narsani yutib chiqdik, ya'ni bu pul bunyodkorga qaytarish kerakligini, ya'ni aytaylik ruschasiga aytganda dvoynaya oplata, ya'ni ikki marta to'lov bo'lmasligi uchun, ya'ni FIFA'dan qog'ozlarimizni ko'rsatdik, sud bizni haq deb tan oldi va o'sha bankdagi pullarni hisob raqamimizga qaytarib berdi. Ya'ni tasavvur qiling, bu narsani amalga oshirish uchun juda qiyinchiliklar bo'ldi. Bu 2014-yildagi voqea 2019-yilga kelib nuqta qo'ydi. Ya'ni 5 yil kerak bo'ldi shu narsaga nuqta qo'yish uchun. U pulni ham oldirib qo'yganimizda biz hech nima qila olmasdik, chunki o'zimiz aybimiz, FIFA talab bo'yicha to'ladik. Oldingi rahbarlar uni shotiga tashlashgan. FIFA aytgan, shotiga tashlama uni plastik kartasiga, chunki u O'zbekiston tark etib bo'ldi. Unga jo'nat desam, bunga tashlaverganda, chunki u paytda balki valyutani ayirboshlash muammolari qattiq bo'lgan bo'lishi kerak, 14-15 yillar. Hozir endi bilasizki, hozir bemalol valyuta ayirboshlash oson. O'sha narsa ham balki o'sha paytdagi rahbarlarni qiynab, oson yo'lni tanlashganda, ya'ni so'mni plastik kartasiga tashlab turib olishavergan. Unga dollar qilib o'tkazish klubga ikki barobarga tushgan bo'lardi, chunki bilasizki, bankdan pul olish qiyin bo'lgan u paytda, dollar yoki yevro bozordan olsangiz ikki barobar, shuning uchun shu tomonlar ham inobatga olishga shunaqa muammolar bo'lgan. Ulug'bek, mana hozirgi kunda davlat tomonidan qo'yilayotgan talab, futbol klublariga qo'yilayotgan talab, o'z-o'zini mablag' bilan ta'minlash. Endi yangicha boshqaruv usuliga o'tishdi. Bugungi zamon talabi endi, uni tepadan kimdir aytishi ham shart emas endi. Yetadi endi shuncha yil boqimanda bo'lib, endi bugungi kun nimasiga mos tushmay qoldi-da endi hozirgi harakatlar bilan. Shuning uchun barcha klublar yangicha boshqaruv usuliga o'tayotgan bir mahalda bunyodkor ham o'tgan yildan boshlab, masalan, o'zi daromad qila boshladi. Siz iqtisodchi sifatida klubni iqtisodiy sharoitlarini, imkoniyatlarini yaxshi o'rgandingiz, turli homiylik shartnomalari imzolandi. Mana shu jarayonlarga ham hozir qisqacha to'xtalib o'tsangiz. To'g'ri aytdingiz, oxirgi paytda bizning bozor iqtisodiyoti va mavjud sharoit klublarga, aytaylik, klublar rahbarlari yoki aytaylik klublar orzu qilgandek pul sarflashga emas, bor mablag'larga qarab yashashni o'rgatyapti. Ya'ni oldin xabaringiz bo'lsa, biz shu paytgacha mana bunyodkorda misolda aytadigan bo'lsak, bir necha futbolchilarga qarzdorliklar mavjud edi. Qanday smeta, xarajatlar smetasi tasdiqlangan bo'lsa, o'sha smetadagi pullar tushirilgan bo'lsa, qanaqasiga futbolchilardan yil oxiriga kelib qarzdorlik mavjud bo'ladi? Bu bitta bizning muammo emas, boshqa futbol klublarida ham muammo, bilasiz, juda ko'p futbol klublarida. Yo'q, aslida bu qarzdorlik bitta xatodan kelib chiqadiki, klub rahbarlari xarajatlar smetasini tuzishayotganda o'zlarini orzularini, ya'ni qancha mablag'li futbolchini jalb qilsam ekan deb yozishadi. Yo'q, menimcha hozir biz undan voz kechib, bizga hayot ko'rsatib qo'ydi. Birinchi navbatda qancha real
mablag'lar bizda mavjud bo'ladi shu yil davomida. Shunga qarab, shunga mos o'yinchilarni olishimiz kerak, shunga mos oyliklar berishimiz kerak, shunga mos xarajatlar qilishimiz kerak, chetga chiqishimiz kerakmi yig'inga yoki yo'qmi, legioner olishimiz kerakmi yoki yo'qmi deb reja qilsak, menimcha o'shanda qarzdorlik chiqmaydi. Xuddi shu ustida biz so'nggi yillarda qattiq ish olib boryapmiz, qattiq bosh qotiryapmiz. Yaxshiyamki, bizning bosh homiyimiz hozir O'zbek neftigaz aksiyadorlik jamiyati bu tomondan bizni qo'llab-quvvatlab turibdi. Lekin baribir bir kunmas bir kun xuddi Rossiya klublari misoli, ya'ni men uzoqqa borib aytmaylik, mana bilamiz Galichki Krasnodarni qanday moliyalashtiryapti yoki Fedun Spartak Moskva, Giner CSKA, ya'ni ularda o'zini xususiy bizneslaridan pul ajratishyapti klubga. Ya'ni davlat tomonidan moliyalashtirish deyarli yo'q ularda. O'ylaymanki, biz ham bir kunmas bir kun shunga yetib kelamiz. Lekin bu narsaga erish Abduhabiz aka, bu 1-2 yillik ish emas. Ya'ni ko'p muxlislarimiz gapiradi, tezroq shu o'zini o'zini moliyalashtirishga o'tsin deb. 1-2 yillik ish emas, 3-4 yillik ish emas. Lekin baribir qachonlardir boshlash kerak. Qachonlardir boshlash kerak. Kichik-kichik qadamlar bilan bo'lsa ham boshlash kerak. Shuning uchun ham mana 2019 yil 4-dekabrda chiqqan prezidentimizning farmonida, ya'ni O'zbekistonda futbolni rivojlantirishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida bejizga bu rivojlanish konsepsiyasi 2020 yildan 2030 yilgacha qilib belgilanmadi. Chunki kamida 5-10 yillik vaqt kerak. Lekin biz o'tgan yili shunday ishlar amalga oshirdikki, bu o'ylaymanki futbolda hozir nima deydi, homiylik, marketing, ya'ni futbolda tijoratlashtirish fermerlari bo'ladi. Misol uchun o'tgan yili e'tibor bergan bo'lsangiz, Bunyodkor jamoasi sport kiyimida, ya'ni o'yin maydonga tushadigan formasida raqam ostida O'zbekistondagi eng katta avtomarkaz, ya'ni Drivers Village kompaniyasini brendini joylashtirdik. Undan tashqari Sayhun kompaniyasi bilan kelishuvga erishdik. Lada, Lesailes, Brand Brilog, BioSilicium, juda ko'p hozir sanab o'tsak bir 15ga yaqin kompaniyalar bilan kelishuvga erishdik. Biroq tan olish kerak, bugungi kunda xususiy sektordan O'zbekiston futboliga pul tikadigan kompaniyalar va pul tikadigan odamlar juda kam. Ular bilan mana sekin-sekin ularning imkoniyatidan kelib chiqib shartnomalar qilindi. Taxminan bosh homiyimiz, o'tgan yili bizda bosh homiy Ustransgaz aksiyadorlik jamiyatida 2020 yil 1 yanvardan O'zbek neftigaz aksiyadorlik jamiyati bosh homiyimiz bo'lgan. O'tgan yili homiyimiz ajratgandan tashqari biz taxminan 3 milliardga yaqin pulni o'zimiz boshqa manbalardan topdik. Ya'ni bu bizni xarajatlar smetamizni bosh homiy ajratgan smetani taxminan 15-20% pulini tashkil qiladi. Lekin bu yil undan ham niyatlarimiz katta edi. Yildan yilga buni foiz hisobida oshirishga bel bog'lagan edik. Afsuski, koronavirus pandemiya inqirozi bizga juda pand berdi rejalarimizga. Boisi mavsum boshida bir necha kompaniyalar bilan juda aktiv muzokara olib borayotgan edik. Biroq musobaqaning 3 oyga to'xtab qolishi o'sha kompaniyalarning o'zini ishiga, faoliyatiga ta'sir qildi, orqaga ketdi. Undan tashqari bizning futbolimiz to'xtab qolganimizga hozir musobaqalar davom etmayapti-ku, qachon davom etsa o'shanda gaplashamiz deb muzokaralar vaqt ma'lum vaqtga to'xtatildi. Mana endi bilsakki, bu muzokaralar taxminan 3 oyga yoki undan oshiqqa to'xtatilgan ekan, yilni yarmi kelib qoldi. O'sha korxonalar o'zlarining faoliyatini yilni 2 yarimda qanday o'tkazishga diqqat e'tiborni qaratishganini bildirishdi. Bu tomondan biz o'ylaganimizchalik mablag' ishlanmayapmiz hozir, lekin bunday bo'lishiga qaramasdan bir qancha aktiv muzokaralarimiz bor va baribir biz bu narsaga intilyapmiz. Oxirgi nima deydi, kuchimiz qolgani uchun muzokaralarga kirishib olib boryapmiz. Yangi hozir bir ikkita bu tomondan bir o'zimizga hozircha bu tijorat siri deb aytolmaydigan loyihalar bor. Bu narsa amalga oshgandan keyin aytganimiz ma'qul, lekin shunaqa asosiy bosh homiydan tashqari boshqa manbalardan pul qidirishimiz davom etyapti. Xorij kompaniyalari tomonidan qiziqish bildirish mumkinmi O'zbekiston klublariga? Albatta mumkin. Hozirgi kunda xabaringiz bo'lsa, barcha davlat korxonalari tomonidan moliyalashtirilayotgan futbol klublari o'z ustavlaridagi ulushlarni o'sha davlat korxonalari davlatga topshirishyapti. Ya'ni davlat tomonidan bu ishni O'zbekiston Respublikasi Davlat aksiyalarini boshqarish agentligi amalga oshiryapti. Mana misol uchun Bunyodkor jamoasini shu paytgacha 5 ta
ta'sischisi bo'lgan bo'lsa, hozir barcha ta'sischilar o'z ulushlarini, ya'ni bizning ustamizning ulushlarini davlat aksiyalarini boshqarish agentligiga topshiryapti va yaqinda 100% ulush davlat aksiyalariga tegishli bo'ladi, ya'ni haq bunyodkor 100% davlat klubiga aylanadi. Lekin moliyalashtirish o'sha bizning boshqonmimiz tomonidan davom ettirib turaveriladi va bunyodkor shu yo'l bilan boshqa klublar qatori, boshqa futbol klublarimiz ham sotuvga qo'yiladi. Xoh xorijiy, xoh mahalliy investorga sotuvga qo'yiladi. Ya'ni shunda sotuvga qo'yilganda bemalol o'zbekistonlikmi yoki xorijlikmi har qanday shaxs klubni sotib olishi mumkin. Ya'ni shunda xuddi bir chet elga o'xshab, mana arab biznesmenlari Manchester City'de yoki aytaylik Blackburn Roversni yoki boshqa Paris Saint-Germain klublarini sotib olgandek, bizning klublarimiz ham shunaqa sotuvga qo'yiladi. Endi buning uchun birinchi navbatda futbolimiz ham qandaydir bir jozibali o'ziga tortadigan bo'lishi kerakda. Qiziqish bildirish. U gapingiz to'g'ri, chunki har bir biznesmen ham pul tikyatib, bu pullarni qandaydir qaytishini yoki aytaylik bu pullar qancha o'zini oqlashini hisobga olib kiritadi. To'g'ri, bizda hozir teletranslyatsiyalar degan tomonlari bor, mablag' ishlaydigan sohalarimiz juda kamda klublarda. Albatta, klublarda aytaylik odamlarni tashrif, muxlislar tashrifi yoki aytaylik atributikalarni sotuvi, translyatsiyalardan pulni yo'qligi juda katta hajmda qiziqishni uyg'otmaydi chet ellik investorlardan. Lekin baribir bu narsalarni aytganimizdek intilishimiz kerak, qadamlar tashlashimiz kerak. Baribir bunday olib qarasak, maqbul yo'lini topishga harakat qilamiz. Maqbul yo'lini topishga harakat qilamiz. Baribir harakat qilaverish kerak. Albatta, harakat qilingandan keyin balki hamma klublarimizga qiziqish bo'lmas, balki bunyodkor futbol klubi bunday chiroyli aytaylik Markaziy Osiyodagi eng bir chiroyli durdona stadionlardan biriga ega ekanligi, bunyodkorda tarixligini inobatga oldi, balki qiziqishlar bo'ladi. Menimcha shu narsalar inobatga olinadi. Bunyodkor jamoasining yana bir aytaylik o'zini o'zi ta'minlash manbalaridan biri bizda 3 ta toifa guruhlarimiz bor futbol akademiyamizda. A toifa guruhida, ya'ni eng iqtidorli bolalar shug'ullanadi, eng ko'p chig'irig'idan o'tib kelgan bolalar. Ular hamma narsa akademiyada yashash, 3 mahal ovqatlanishi, ularni aytaylik kirlarini yuvib tayyor qilib, maktab kiyimlarini, sport kiyimlarini o'zimizda alohida xizmatchilarimiz bor, tayyorlab qo'yishadi. Lekin shu bilan birga BC guruhlarini ham tashkil qilganmiz, ya'ni 2-chi, 3-chi toifa guruhlari bunyodkor akademiyasiga qiziqish ko'p bo'lganligi uchun ularda badal puli to'lanadi. Har bitta bola 240 ming so'mdan badal puli to'laydi. Bizga pandemiya paytida qiyinchilik bo'ldi, pulni oshirish kerak, birib oshirsak yana ham ko'p pul tushadi dedi. Takliflar bo'ldi, men aytdim, kechirasizlar do'stlar. Bunyodkor futbol klubini akademiya tashkil qilishdan asosiy maqsadi biznes qilib pul topish emas. Bu yerda iqtidorlarni aniqlab, saralab, O'zbekiston terma jamoasiga yetkazish, chet elga sotish, bunyodkorning asosiy terma jamoasi. Ular kerak, lekin iqtidorni yo'qotib qo'ymasdan. Iqtidorni yo'qotish kerak emas. Keyin biz badal pulni oshirmaslikka intilamiz, harakat qilamiz dedik. Nega? Tan olishimiz kerak, futbol bu aholining o'rta yoki pastki qatlami asosan shug'ullanadigan, asosan o'rta va pastki qatlam qiziqadigan sport turi. Shuning uchun unda nima qilamiz? Bularda oziq-ovqat chiqimlari bor, aytaylik boshqa inventarlari, sport anjomlari deyishuvdi. Men aytdimki, boshqa yo'nalishi bor bunga. Mana xabaringiz bor, so'nggi yillarda hukumatimiz tomonidan oliy o'quv yurtlarida super kontrakt tizimi joriy qilingan. Ya'ni bu nima degani? Aytaylik o'tish balli 100 ball bo'lsa, aytaylik 99 ball olgan odam o'qishga kirolmadi. Lekin xohish kuchli. O'qishga kirolmadi. Unga super kontrakt yoki qandaydir ball qancha oz bo'lsa, shuncha kontraktni oz to'laysiz, shartnoma pulini. Shuning uchun bizda ham shu narsani joriy qilib qo'ymoqchimiz. Agarda futbolchi o'zining sport parametrlari bo'yicha akademiyasiga to'g'ri kelmasa, biroq uni istagi, ota-onasining xohishi, shu yerda futbolda yurishi, moliyaviy imkoniyati aytaylik yo'l qo'ysa va u shu boladan tashqari men akademiyaning qaysidir guruhini o'z bemalol shu qaramog'imga olaman, ularni sport kiyimini ta'minlash boshqa ma'nosida super kontraktga rozi bo'lsa, biz bunday futbolchilarni ham qabul qilishga rozi qildik. Ya'ni nega? Bu bozor iqtisodiyoti. Hozir faqatgina davlat tomonidan biriktirilgan homiyaga qarab qachon pul berasizlar, qachon oylik tushirasizlar deb o'turadigan bo'lsak, uje zamon o'zgaryapti. Biz zamonga boqishimiz kerak albatta. Shuning uchun shu narsani ham yo'lga qo'ymoqchimiz. Va hozir bir nechta muzokaralar olib boryapmiz. Balki har bitta shunday futbolchiga aytaylik 50 million yoki 100 milliondan narx belgilanadigan bo'lsa, 10 ta yoki 15 ta futbolchilarimiz bilan anchagina pul yig'ib olamiz va shu bilan birga bu pullarda hammasi maqsadli ishlatiladi. Na asosiy sostavga yoki na bunyodkor ikki farm klubga yoki o'rinbosarlarga emas, faqatgina shu akademiya tarbiyalanuvchilarini oziq-ovqatga ishlatishimiz mumkin yoki sport inventarlariga, ularda musobaqalarda qatnashib
xarajatlariga shuncha shunaqa yangilik qilmoqchimiz. Ya'ni hali men eshitganim yo'q, O'zbekiston futbol maktablarida yoki O'zbekiston futbol akademiyalarida bu narsani joriy qilishdi. O'ylaymanki, bu narsani bir aytaylik kriminal tomonini men ko'rmayapman yoki bir uyatli tomonini ko'rmayapman. Bu bozor iqtisodiyoti. Klub zamonga boqish kerak va qanday qayerdan pul topishi bo'yicha o'zi maksimal darajada har bir imkoniyatni ishga solish kerak. Yana bir imkoniyat pul topishga biz bu yil 15 yilligimizni nishonlaymiz. 15 yilligimizni nishonlaymizda biz 15 yillik asnosida bir necha tadbirlarda, ya'ni bitta o'q bilan bir necha quyonlarni, ya'ni yaxshi ma'noda ovlamoqchimiz. Ya'ni o'ylay, birinchi navbatda 15 yillikni nishonlashimiz kerak, bu albatta kerak, bu bir. Ikkinchisi, biz o'sha so'nggi paytlarda aytaylik taxminan 2005-chi, 2006-chi, 2007-chi yillardan 2012-13 yillargacha davomida to'p surgan juda ko'p futbolchilar faoliyatini yakunlashdi. Birortasiga hali xayrlashuv uchrashuv bo'lganda esta olmayman. Alohida, ya'ni Karpenko, Baqoyev va Shatskixga xayrlashuv uchrashuv deb e'lon qilindi, Yaman bilan o'rtoqlik uchrashuvda. Yoki Timur Kapadzega xayrlashuv uchrashuv deb e'lon qilindi, Bunyodkor Lokomotiv bilan O'zbekiston Kubogi finalida. Lekin alohida uchrashuv qilinmagan. Misol uchun Bunyodkor tarkibida eslaydigan bo'lsak, sanab o'tsak, hozir sansanoqqa yetamiz. Men hozir birinchi navbatda miyamga kelayotgan futbolchilar: Pavel Bugala, Xayrulla Karimov, Anvar Soliyev, Kapadze, Jeparov, Rashid G'ofurov va bir necha boshqa va hokazo va hokazo futbolchilarda xayrlashuv uchrashuv bo'lmadi. Biz o'sha 15 yillikda Bunyodkor jamoasini mehmoni sifatida Paxtakor jamoasini taqdirlamoqchimiz. Ya'ni o'sha vaqt oralig'ida eng prinsipial raqiblar bo'lishdi bir-biriga. Chunki Paxtakordan ham juda ko'pchilik faoliyatini tugatdi, xayrlashuv uchrashuvlar bo'lmadi. Aytaylik, Akmal Xolmatov, Genrix, Timur Jurayev va hokazo futbolchilar, hozir bog' futbolchilar. O'shanga o'sha ikkala tarkibdagi futbolchilarga bu Paxtakor futbol klubi bilan og'zaki muzokaralar olib bordik, bu borasida ular ham rozilik bildirishdi. Xayrlashuv uchrashuv maqomini ham beramiz. Ya'ni futbolchilarda qilgan mehnatlarini, faoliyatini yakunlagan bo'lsa ham bir qandaydir hurmat bajo keltirmoqchimiz. Va uchinchisi, o'ylaymanki, bu uchrashuv juda katta qiziqish uyg'otadi. Nafaqat Toshkentdan, balki viloyatdan ham muxlislar kelsa kerak. O'ylaymanki, bu muxlislarning kirishidan yoki reklama kampaniyalar jalb qilishdan bundan ham pul ishlaymiz. Buning uchun targ'ibot, tashviqot ishlarini. Lekin yuqorida Abduhamid aka, hozircha bizda muxlislar tashrifi ruxsat berilmagan. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan maxsus komissiya ruxsat berguniga qadar buni kutamiz. Agarda bu yil bo'lsa kuzda o'tkazamiz. Agarda bu yil ruxsat bo'lmaydigan bo'lsa keyingi yilga qoldiramiz. Va bu 15 yil maqomida o'tkazamiz va albatta pul topish manbalarimizdan biri shu. Balki keyinchalik xuddi shu veteranlarimiz o'yinini Navbahorda stadionida Navbahor futbol jamoasi bilan birga o'tkazish. Chunki menimcha o'ylaymanki, Namangandagi stadion to'ldir bo'ladi agarda shu tarkib bilan aytaylik Karpenko, Jeparov, Kapadze, Xayrulla Karimov shu tarkib boradigan bo'lsa, ulardan aytaylik Soliyev, Mirxoldirshayev o'sha tarkiblar to'p suradigan bo'lsa, chunki Rossiyada bu narsa ancha ommalashgan. Masalan, Spartak keyinchalik bu narsani Buxoroda, Qarshida o'tkazish mumkin. Bu narsani yo'lga qo'ysak, aytaylik o'sha o'tkaziladigan loyihadan qanchadir mablag'larni Bunyodkor klubiga berishadi yoki hech bo'lmasa Navbahor futbol klubi pul ishlaydi bundan. Balki faxriylar qandaydir, faxriylarni o'ziga balki qanaqadir sovg'a qilib berarmiz albatta. Keyin undan tashqari albatta tijorat musobaqalarini ham bizda joriy qilish kerak. Albatta, aytaylik, выставочный матч deb aytadi, ko'rgazmali uchrashuvlar. Mana misol uchun Toshkentdan aytaylik Paxtakor va Bunyodkor jamoasi ikkita turk klubini, misol uchun aytaylik Galatasaray va aytaylik Trabzonspor klublarini chaqirib mini turnir. Birinchi kuni bir turk klubi o'zbek klubi bilan o'ynaydi, ikkinchi o'zbek klubi ikkinchi turk klubi o'ynaydi. Yutganlar finalda, yutkazganlar uchinchi o'rinda. Ikkita stadionda jalb qilsak bo'ladi bemalol, Bunyodkor va Paxtakor. O'ylaymanki, Galatasaray, Trabzonspor keladigan bo'lsa, muxlislar ham juda ko'p keladi. Gollandlar bilan, Nek bilan, Vitesh kelgan bo'lgan, shunaqa uyushtirilgan. Bu uchrashuv atrofida endi tasavvur qiling, faqatgina biz Galatasaray yoki men misol uchun aytyapman, bu narsa namuna sifatida Trabzonspor bilan o'yingina emas, O'zbekistonda nechta turk kompaniyalari bor. O'sha turk kompaniyalarini reklama uchun jalb qilsak bo'ladi. O'yin translyatsiyasini turk televideniyasiga sotsak bo'ladi. Ya'ni bitta uchrashuvda mana hozirgi kunda biz hukumatimiz, rahbarlarimiz talab qilishyapti, futbolni tijoratlashtirish kerak. Mana tijoratlashtirish shunaqa bo'ladi. Ya'ni bitta futbol o'yini atrofida homiylarni jalb qilasiz, translyatsiyasini sotasiz, muxlislarni tushumidan pul topasiz. Xuddi shunaqa narsalarda albatta biz doimiy, ya'ni muntazam ravishda yo'lga qo'ymoqchimiz, shu rejalarimiz bor. Klubni ertasiga e'tibor qaratib, jiddiy e'tibor qaratib, mana akademiyaga sharoitlarni yaxshilab,
qolaversa undagi yetishib chiqayotgan iqtidorlarni xorij klublariga transfer qilish masalasi, u bilan jiddiy bosh qotirib, chunki bugungi sharoitda mana hozir gaplashdik, mana translyatsiyadan yoki tomoshabin tashrifidan mablag' ishlay olmas ekanmiz, qandaydir o'yinchilarni xorij klublariga yaxshi pulga transfer qilish hisobiga klubni boyitish mumkin. U tomondan ham qandaydir bir harakat bo'layotgandir. Albatta, biz o'z oldimizga shunday maqsad qo'ydikki, har yili Bunyodkordan kamida bitta yoki ikkita futbolchi yaxshi xorijiy davlatlarga, Yevropa klublariga chiqish kerak. Aytaylik, yoki Yevropa klublaridan yaxshi mablag' beradigan bo'lsa, arab davlatlariga ham hech hozir masalan aytaylik, Birlashgan Arab Amirligi klublariga transfer qilish ham hozir hech uyatli joyi yo'q deb o'ylayman. Akademiyamizda shunday ishni yo'lga qo'yapmizki, hozir islohotlar o'tkazyapmiz. Ya'ni barcha futbolchilarimiz kelajakda asosiy tarkibda o'ynaydi. Barcha futbolchilarimizga xaridorlar chiqadi degan maqsad bilan ishlayapmiz. O'shuning uchun juda hozir saralash jarayoni juda ham jiddiylashyapti akademiyada. Mana shu ishlarning aytaylik bugungi kundagi mahsulot sifatida bugungi kunda mana 2002-yilda tavallud topgan Jasur Jaloliddinovga bir necha klublardan, bir necha mamlakatlardan qiziqishlar borligi. To'g'ri, shu fursatdan foydalanib aytib o'tib ketishim kerak. Matbuotda yoki boshqa ommaviy axborot vositalarida Moskvaning Lokomotiv klubidan unga taklif borligi haqida yoki boshqa haqida gapirilyapti. Mana men sizni ishontirib aytaman. Men ham bu narsalarni faqat boshqa manbalardan eshityapman, lekin Bunyodkor futbol klubiga yoki Bunyodkor futbol klubining elektron pochtasiga yoki faksimizga hali hech qaysi klubdan hech qanday aytaylik bir bet, hech bo'lmasa bir varaqda yozilgan taklif kelgani yo'q hali. Ya'ni rasmiy tarzda qiziqishi borligini hali hech qaysi klub bildirgani yo'q. Bitta qiziqish bildirgan Benevento bo'ldi. Benevento ko'rikka chaqirdi va bu masalaga biz yozda qaytmoqchi edik. Jasur may oyida 18 ga to'lgandan keyin afsuski Italiyada koronavirus pandemiyasi juda qattiq avj olganligi uchun B seriyasi taqdiri nima bo'ladi? B seriyasi davom ettiriladimi yoki shu to'xtatiladimi? Benevento A seriyaga chiqadimi yo'qmi? Shu masalalar tufayli bu muzokara osha to'xtagan. Mana yaqinda internet saytlarida, ommaviy axborot vositalarida sizning prezentatsiyangiz, ya'ni futboldagi iqtisod va bugungi iqtisodiy tomondan rivojlanish borasidagi sizning prezentatsiyangiz haqida ma'lumot berildi, lekin bu haqida to'liq bir tushunchaga ega bo'lmadik. Abdulaziz aka, men o'zi mutaxassisligim bo'yicha moliya yo'nalishida diplomga egaman, ya'ni davlat moliyasini boshqarish mutaxassisligiga egaman. Ya'ni iqtisod fanlari magistri ilmiy unvoniga egaman. Lekin baribir biz o'ylaymanki, amaldagi aytaylik, amaliyotda qancha ish qilmaylik, baribir bizni intilishim meni bor o'zimi, shuning uchun bugungi kunda hozir oldingi tilda aytganda nomzodlik dissertatsiyasi ustida ish olib boryapman. Hozirgi tilda aytadigan bo'lsak, iqtisod fanlari bo'yicha falsafa doktorini beradigan ilmiy ish hozirgi. Men bejizga o'zimi aytaylik, amaliyotdagi qiziqishim, ishim, faoliyatim, yillar davomida to'plangan tajribam bilan o'zimni mutaxassisligimni uyg'unlashtirdimda va ruschasiga aytganda приятное с полезным deydi. Bugungi kunda Toshkent davlat iqtisodiyot universitetini ilmiy bo'limida tadqiqotchi sifatida ro'yxatdan o'tganman va ilmiy ish qilyapman. Ilmiy ishni mavzusi O'zbekistonda sport sohasini moliyalashtirish mexanizmining metodologik va konseptual asoslari. O'zbek futbol klublari misolida. Ya'ni O'zbekiston futbol klublarini byudjetlari, ayniqsa ularning daromad qismlarini nodavlat manbalardan, ya'ni xuddi shu kunda aytaylik zamon talabi bo'lib turgan nodavlat manbalardan, ya'ni boshqa manbalardan, tijorat manbalardan shakllantirish, rivojlantirish, yanada ravnaq toptirish, optimallashtirish, shu byudjetlarni daromad, ya'ni futbol klublari aytaylik ularga biriktirilgan homiylardan tashqari boshqa manbalardan qanday daromadlar qilsa bo'ladi va mana shuni shu amaliyotga tatbiq qilish maqsadida. Bu ishni qilishdan asosiy maqsad mustaqillikka erishganimizdan bo'yin futbolni rivojlantirishga doir prezident qarorlari va prezident farmonlarini umumiy hisobda jamlaydigan bo'lsak, bugungi kungacha 31 ta qaror va farmon chiqqan. Ya'ni bizda futbolning huquqiy bazasi juda kuchli. Aytaylik, uzoq yillar davomida bizda qancha stadionlar, futbol maydonlari qurildi, sport arenalari qurildi. Ya'ni bizda futbolda moddiy texnika bazasi ham juda yaxshi.
Mana Belarusiya chempionatini kuzatdik pandemiya paytida. Mana solishtirib ko'raylikchi, Belarusiya Oliy ligasi bilan O'zbekiston Super ligasini stadionlarini solishtirib ko'raylik. Stadion tomonidan ham to'g'ri. Shuning uchun lekin bizda nimagadir shuncha yil davomida futbolning ilmiy bazasiga e'tibor kam bo'lgan. Ya'ni bizning futbolimizda ilmiy tomondan yondoshib yechimini kutayotgan masalalar juda ko'p. Shulardan bir qanchasini o'zim shu izlanishlarim evaziga shu ilmiy ishda ko'tarib, shularni yechimlarini topishga bel bog'langanman. O'ylaymanki, niyatimizga erishamiz. Yaqin aytaylik 1 yil, 1 yarim yilda shu ishni himoya qilib, futbolimizni rivojiga, futbol klublarimizning byudjetlarini rivojiga o'zimizni albatta ilmiy tavsiyalarimizni aynan asoslangan ilmiy maslahatlarimizni ishlab chiqamiz. Mana bugungi qiziqarli tarzda o'tgan suhbatimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bunyodkorda olib borilayotgan faoliyat, dunyodkordagi yuritilayotgan siyosat bugungi zamon talablariga to'liq mos tushayotganligiga yana bir karra iqror bo'ldik va boshqa klublarimizni ham yaqin kelajakda shunga o'xshash ishlarni amalga oshirib, o'zbek futbolini yanada ravnaq topishiga o'z hissalarini qo'shishiga tilakdoshmiz va Bunyodkor klubining rahbarining kelgusi ishlarida omad tilab qolamiz.